Ye, ustobop, ustobop. Siz развальchi emasmidingiz? Yo'q aka, master boymi? Ha. Bu man akam bilan hamma adashtiraman. Asfaltchiman man aka, asfalt. Kecha ko'ruvdim sizni. Yo'q, hamma adashtiradi. Bo'ldi, bo'ldi, Man tushundim. o'zi asfalt qilaman man. Dunyo bo'ylab asfalt qilaman man aka, dunyo bo'ylab. Kimlarni uyini asfalt qilgansiz aka? Qaysi joylarni asfalt qilgansiz? O'zbekistondan Tohir Sodiqovni ko'chasini qilganman. Keyin bokschilardan Shahram G'iyosov ko'chasini qilganman. O, Bag'i chet stadion bo'lsa, Cristiano Ronaldo o'yini ko'rganmisiz, Cristiano Ronaldoni? Ko'rganman. Cristiano Ronaldoni uyiga boraverishdan biz asfalt qilganmiz. Ey, gap yo'q. O'sha qaytagan paytimiz Messini uyini anaqa qildik, asfalt qildik. Короче, shu Aka, kvadratini qanchadan qilyapsizlar? Kvadratini kelishamiz aka. Shu 75, 70 atrofida qilyapmiz. Kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Ha. O'zbekiston bo'ylabmi? Dunyo bo'ylab aka. Dunyo bo'ylab, ha? Farqi yo'q. Tangan Bo'ldi. sanaydi, чётко qilib topshiramiz. Bo'ldi aka. Nomerni videoga yozib qo'ying-da. Bo'ldi. Gap yo'q aka. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Yozinglar, yozamiz, ha, давай. Rahmat. Давай.